2019 168 mil yurgan, ikkinchi paysa mexanik. 2018 ga 19 169 ming kilometr yurgan. 2019 4-chi paysa 145 ming yurgan. 42 ming kilometr bosib o'tgan, 2022 ga 23 79 ming kilometr bosib o'tgan, 2022 4-chi paysada avtomat korobka. 2017 2-chi paysa mexanik, 140 ming yurgan. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari, kanalimiz mehmonlari. Bugun xudo xohlasa mana Qo'qon avtomashina bozoridan syomkalarimiz qilganmiz. Bu qismga qo'ldan kelgancha Nexia 3lardan syomka qildik. Mexanika, avtomat, yili eski, yangi hamma-hammasidan bor. Bittadan like bosib qo'yishdi kanalimizda mehmonlar. Albatta obuna bo'lishni esingizdan chiqarmanglar. Xo'p, 2019 dan boshladik. Oppoq rangidan mexanika. 4-chi paketlini gaz bor, ABS konditsionerlari bor. Xo'p, yurgani qanaqa buni aka? 168 ming. 168 ming yurdi. Balonni bitta yondan ko'rasizlar. Motor qadoy korobka yaxshimi? Ochilmagan aka, zo'r. Ochilmagan, zo'r. Motor ochilmagan, zo'r deb aytilyapti. Salon holatlari mana, qator ko'rib olinglar. Zavod holatda ekan salon. Orqa salonlari. Bagaj holatlariga keladigan bo'lsak. 4-chi paketlini 90 talik temir metan gaz. Zapas baloni bor. Pol holatlari zavod holatda. 2019 168 ming yurgan, 2-chi paysa mexanik. 3-chi paysa. Ha, 3-chi paysasimi? Ha, 3-chi abezlari bor. Kraskasi qanaqa? Bitta qanotda xolosmi? Nechi pul narxi? 8600'dan şu veren. 8600 kamı var. Neç pul gördü ha keser bulması? 8000 gördü. 8000 gördü. Ozmos kursa verdiler. Fakat nakka satılan mı? Banka mı veri olamış. Bulur abi. Nasıl ya çi? Nasıl ya yok. Telefon numarız? 50'li. 50 kodu bulan. 551. 551. 59 59. 59 59 rakamı gel oku geç kurastlar. 2019 168 bin kilometre yürgen. Nexia 3. Navbatdagi Nexia 3imiz 2018-19 oppoq rangidan mexanika so'raganlarga. Xo'p, yurgani qanaqa aka buni? 169 ming kilometr bosib o'tgan, ABS konditsioner gazlari bor. Motor qadoy korobkasi joyida, zo'r. Joyida, zo'r. Balonlarni yondan ko'rasizlar, yaxshi holatda. Salon holatlariga keladigan bo'lsak, mashina 2-chi pozitsiyada mexanika, zavodskoy chexol, kovri bor, linonim qilinmagan. Xo'p, qolgan joylari zavod holatda. Orqa salonlari tonirovkalar tortib qo'yilgan ekan mana. Zapaskalari ham bor. Zapas balonlari ham mana o'rnida turibdi. Damkirat kuluchlari 90 talik temir metan gaz. 2018 ga 19 169 ming kilometr yurgan. Kraska qanaqa aka? Tozda aka, uzoq qoladi. Petnosi ham yo'q. Yo'q aka. Nechi pul narxi? 8.5 dan tushib beramiz. 8.5 ming dollar kami bor. Kami bor. Bermaganingiz ham bo'ldimi aka? Eng ko'pi 8 qilish. 8 ming dollargacha pul ko'ribdi. Endi shunga qarab hisoblaydi, olaverasizlar. Faqat naqqa sotiladimi aka? Banka ham qilaveradi. Nasiya barterlarichi? Barter ham qilaveramiz. Hop, Nasiya yo'q. Yo'q, Nasiya savdoga chiqmayotgan, qolgan yo'llari kelishtirar ekan, aloqaga chiqarasizlar. Telefon nomeringiz aka? 88. 88 kodi bilan? 271. 271. 56 56. 56 56 raqamiga aloqaga chiqarasizlar. Generalni chiqmaydimi aka? Yo'q. Nomiga o'tkazib olish sharti bilan 2018-19 kraskasi mutlaqo toza, 169 ming kilometr bosib o'tgan mexanika. Xo'p, yili balandroq avtomat so'raganlarga azizlar, 2022 yil ishlab chiqarilgan 4-chi pozitsiyada GKX Svetadan. Yurgani qanaqa? 79 ming kilometr bosib o'tibdi. ABS konditsioner gazlari bor, akkumulyator yangi qo'yib qo'yilgan ekan. Qadoy korobkalarida ish yo'qmi aka? Xudolasa yaxshi. Balonlari yangi holatda o'zi ko'rinib ham turibdi. Salon holatlari deflektor qo'yilgan ekan, chexollari zavodskoy, kovri bor, linonim qilinmagan. Mashina qaytarib o'tamiz, 4-chi pozitsiyada avtomat korobka. Orqa salonlari tonirovkalar tortib qo'yilgan. Xo'p, 90 talik metan gazi bor ekan. Zapas baloni bor, pol holatlari zavod holatida. 79 ming yurgan dedingizmi? 79 ming kilometr bosib o'tgan, 2022 4-chi pozitsiyada avtomat korobka. Kraskasi qanaqa aka? 100% toza. Petnosi ham yo'q aka. Nechi pul narxi? 10800 dan kelishamiz. 10800 kami bor. Nechi pul ko'rdingiz bo'lmasa aka? 12 12 eng ko'pi.
13 400 ham olganimda qilgan, endi bozor 10200 10300. Xo'p, hozirgi vaqtda 10300 gacha pul ko'ryapti. Faqat naqqa sotamizmi? Bank. Nasiya barterlarichi. Barter bor. Nasiya yo'q o'sha. Bo'l, nasiyaga chiqmaydi, qolgan yo'li kelishlaring. Telefon nomeringiz. 33 kodi bilan 235 33 raqamiga aloqaga chiqib o'rasizlar. Mabodo general chiqmaydi. Nomiga o'tkazib olish sharti bilan 2022 4-paysada 79 ming kilometr yurgan, kraskasi mutlaqo toza, 10700 dedizmi? 2017 navbatdagi Nexus 3imiz oppoq rangidan mexanika so'raganlarga. Yurgani qanaqa aka? 140 ming kilometr bosib o'tgan. ABS konditsioner gazlari bor. Motorlari yaxshimi aka? Xadovoy korobka zo'r. Balonlarni qayondan ko'ra olasizlar. Imkon darajada ko'rsatib beryapsiz, endi ko'rinyaptimi yo'q bilmadim. İnternetilagan bog'liq. Zo'r internet bo'lsa tiniq chiqaveradi videolar. Maksimal darajada tiniq olishga harakat qilyapmiz. Kovrik bor, lino qilinmagan chexollar yaxshi holatda. Orqa salonlari tonirovkalar tortib qo'yilgan. Xo'p, bagaj holatlari. Buni propani bormi aka? 48 tali. Zapas balonlar bor. Xullas 40 tadan ko'p. Toshni 48 ham, 42 ham bilan 40 tadan ko'p tabletka propan gazi bor. 2017 2-paysa mexanika, 140 ming yurgan. Kraskasi qanaqa? Mashqanatda kraska bor, menda bir qarish ketmadi. Bu bilinmagan turib chekilgan rasmisi. Xo'p. Bitta detal to'liq sepilgan, bittasi 5000 bor. Nech pul narxi aka? 7800 kami bor. 7800 kami bor. 17. Aka nech pul ko'rdi? Eng ko'p 7300 gacha pul ko'rdi. Faqat naqqa sotilami o'shni? Nasiya barter ubur yo'llari yo'q. 300 dollar, 500 dollar yetmay qolsa. Bo'ldi, kelishib turaveradi. Telefon nomeringiz? 90 90 kodi bilan 507 507 21 22 21 22. Generalni berasizmi? Yo'q, faqat telefon. Nomiga o'tkazib olish sharti bilan. 2017 2-paysa 140 ming kilometr yurgan ekan. 2019 navbatdagi Nexus 3imiz oppoq rangidan 4-paysa avtomat korobka 145 ming kilometr yuribdi. ABS konditsioneri bor, gazlari bor. 145 ming dedizaki? Motor xadovoy korobka yaxshimi? Salon holatlari. Xudo xolasa olasizlar, minasizlar. İçki halatlarını bir de göreyim. Salonları tonirovkalar tortib qo'yilibdi. 90 tali gaz. Zapas balonlar bor. Pol halatlar zavod holatda. 2019 4-paysa 145 ming yurgan. Kraska toza aka? Kraska toza. Nech pul narxi? 90 li. Pul. Ha, pul 9.5 ming. 9.5 ming kami bor. Bermaganingiz ham bo'ldimi aka? 9. 9 minggacha pul ko'rdi. Faqat naqqa sotamizmi? 5-6 mingga biz. 5-6 ming biz nasiyaga. Bo'l, telefon nomeringiz? 90. 90 kodi bilan 550. 550 5007. 5007 generalni chiqam? Chiqam. Chiqaveradi. Bozoringiz bersin aka. Vodiy bozor kanal aka. 2019 145 ming yurgan aloqaga chiqaverasizlar mana. 5000 dollar pulingiz bo'lsa, o'zaro kelishib turamiz deb aytganmiz. 2022 ga 23 qop qora rangidan azizlar. Adashmasam Nexus 3 da eng oxirgi chiqqanlaridan ekanda. Xo'p, 4-paketli gaz, ABS konditsionerlari bor. Yurgani qanaqa buni aka? Yurgani 42 ming. 42 ming kilometr bosib o'tdi. Balonlari yaxshi holatda. Registrator hamma yo'lga chiqib. Video registrator qo'yilgan ekan. Avtomat mana 4-paysada. Chexollar yaxshi holatda, kovrik bor, lino qilinmagan. Orqa salonlari tonirovkalar tortib qo'yilib. Bagaj holatlari 90 talik temir gaz. Zapas baloni bor, pol holatlari zavod holatida. Yurganini qanaqa dedi zaki? 42 ming. 42 ming kilometr bosib o'tgan. 2022 ga 23 kraskasi 100% toza. Nech pul narxi aka? Naqqa 11700 dan tushib beramiz. 11700 kami bor naqqa. Nasiya ham chiqaveradi. Nasiya ham chiqaveradi. Nech pulni bo'lish kerak? Nasiyaga Qo'qon hududi bo'lish kerak. Bo'ldi. Qo'qon hududi bo'lsa chiqarib beramiz. Bag'i 5.5, bag'i bog'do. Oldindan nech pul?
Oldinda 3000 bo'lsa chiqarib beraveramiz narsasi. Undan ko'proq bo'lsa ham kelsa yonatib chiqarib beraverasiz. Tanlovda narx o'zgaradi, o'sha 11700 narx o'zgaradi. Bu variantga bo'lgan. Nasiyaga olgan odam o'zi tushunsa kerak, akamiz qaytarib o'tgan ham yaxshi bo'ldi, chunki shu summaga deb o'ylaydigan odamlar ham baribir bor. Mashina bo'lsa ham barterga olib qolaverasiz. Telefon nomeringiz. O'zi qatori mashina bo'lsa 91lik 91 kodi bilan 201 2555 2555 raqamiga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Nexus 3 2022-23.